Assalomu alaykum, hurmatli qadrdon do'stlar. Bugun Rizo Premium do'konimizda yangicha gullar keldi. Bu Jannatim onam deb yozilgan gulimiz yangicha naqshli yozuvlar orqali yangicha ranglarda keldi. Narxlarimiz 85 ming so'm. Mana keyingilarini ko'rishimiz mumkin. Bularimiz kelin buketlarimiz, rosa chiroyli ishlangan, haqiqatda. Bularimiz narxi 105 ming so'm. Juda bir yangi juftimizga yoki bo'lmasa bir qadrdon bir insonlarimizga bersa juda chiroyli narsa. Hop, keyin mana asosiy yangiliklarimizdan yana biri ularimizni mana yangicha modelda savatchalarimizdan juda yaxshi ishlangan chiroyli narsa Jannatim deb yozilgan gullarimiz. Bu narsa gullarimizni o'zimizga Rizo Market o'zi tayyorlab turganligimiz sababli bu narsalar narxlari 10 ming 15 ming. Oldingi narxlarda 10 ming 15 ming arzon tushyapti. Shuni aytib o'tmoqchiman. Narxi 125 ming so'm. Hop, mana bunisini ham ko'rishimiz mumkin. Xuddi shu modelda sal kichikroq variantlarimiz bor. Ularimiz 90 ming so'm mana. Eng muhimi buni savatimiz mustahkam, yaxshi savatlarimizdan, qimmat savatlarga tayyorlangan. Keyingisi faqat atirgulli bo'lsin degan mijozlarga mana tayyori baxtli atirgullarimizdan tayyorlangan. Bu narxlarimiz 65 ming so'mdan bularimiz. Uni mana kattasi ham bor mana. Rangli atirgulliklarimiz ham bor mana. Asa chiroyli ishlangan. Narxlarimiz bunisi 85 ming so'm, bunisi 75 ming so'm. Ijtimoiy tarmoq orqali kuzatib kelgan mijozlarimizga har bitta gulimizga 10 ming so'mdan sketka qilib beriladi. Bir 100 ming so'mlik 90 mingga beramiz, 75 ming so'mlik 65 mingga qilib beramiz. Ham skidkadan oling, ham YouTube orqali 10 ming so'm bonusga ega bo'ling. Dastavka Shahrixon, Asaka shahar bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bepul. Bemalol zakaz qilishlar mumkin. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatimiz ham bor. Thank you.